Damas Deluxe oldin shunaqa bo'lgan, akalar. Лобовой ishqibozlari mana. Xudo xohlasa, mana kechagindan keyin mana ishlarimizga Alloh baraka berib, 2,5 kun. U degani 25 soat. Akalarim, 25 soatda bitta. Mana 25 soat. Ha, bir kunda 10 soat ishlaymiz, aka, bir kunda. Kecha ishladi, bugun mana 5 soat ishladim, обед qilib kelib mana. Akramxon chempion. Mana shu yigit komanda bilan, xudo xohlasa, mana 25 soatda bitdi. Akalarim. Bu derazani Chortoqli Motors Ismoilxon akaniki. Hozir kelayotgan, olib ketgan, kelyaptilar. Xudo xohlasa, undan ham bir съёмка qilib storiesga joylab boraman. Xudo xohlasa.